Do'st shunaqa odamki, bir yildan keyin telefon qilsangiz ham siz bilan xohlagancha vaqt topib gaplasha oladigan odamda, sizdan xafa bo'lmasdan, boshqa bo'lmasdan, bormisan sen ham, shunchaki gaplashib keta oladigan odam do'st deb bilaman man. Menga qilma, uch marta qildim, ko'tarmading, u odam do'st emas. Man 10 yildan keyin qiling, yaxshimisan, bormisan deya oladigan odam do'st deb bilaman. Do'st shunaqa odamki, bir yildan keyin telefon qilsangiz ham siz bilan xohlagancha vaqt topib gaplasha oladigan odamda, sizdan xafa bo'lmasdan, boshqa bo'lmasdan, bormisan sen ham, shunchaki gaplashib keta oladigan odam do'st deb bilaman man. Menga qilma, uch marta qildim, ko'tarmading, u odam do'st emas. Man 10 yildan keyin qiling, yaxshimisan, bormisan deya oladigan odam do'st deb bilaman. Do'st shunaqa odamki, bir yildan keyin telefon qilsangiz ham siz bilan xohlagancha vaqt topib gaplasha oladigan odamda, sizdan xafa bo'lmasdan, boshqa bo'lmasdan, bormisan sen ham, shunchaki gaplashib keta oladigan odam do'st deb bilaman man. Menga qilma, uch marta qildim, ko'tarmading, u odam do'st emas. Man 10 yildan keyin qiling, yaxshi.